Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz. Birodarlar, bugun mana shu qo'yxonani abzorini necha metr joylashuvlari qanaqa to'liq videosini sizlarga ko'rsatamiz. Bu qo'yxonamiz bir necha yillik tajribaga asoslanib qurilgan qo'yxona va yana shunda nima kamchiliklari bo'ldi? O'sha narsalarni biz sizga hamma joyini, razmerini sizlarga qulayligini yaratamiz. Chunki hozir o'sha bundan buyog'iga qo'ylar soni ko'payapti, oladiganlar ko'payapti. Tabiiyki, qo'yxona qurishga ehtiyoj sezilyapti. Albatta, birinchi qo'yxonani qurib, keyin olsangiz sharoitlarni zo'r qilib juda yaxshi bo'ladi. Chunki qo'yni olishga hamma ham olaverishi mumkin, lekin o'sha muhitni ushlab qolish juda muhim, do'stlar. Videolarimizda poddershka, like va kommentariy bosib qo'yasiz. Biz sizlarga mana shu Surxondaryodagi eng yaxshi barakali Surxondaryo qo'ylariga ko'rsatamiz va mana shu tabiiyki qo'yxonalarimiz haqida ham ma'lumot berib ketaveramiz. Demak, qo'yxonamiz mana bitta oxiriga boramizda. Keyin u yoqdan bu yoqqa qarab bitta kelamizda ko'rsatamiz. Mana hozir yarmiga keldik. Mana hop, mana bu tarafi. Mana do'stlar, teshiqlari, mana bu tarafi. Ana endi bir boshidan aytib ko'rsatib ketaveraman. Nimalarga e'tibor berish kerak? Sizlardan faqatgina poddershka. Tamam. Bo'ldi. Qo'y tashqari tarafdan ham bitta ko'rsataman. Tashqari tarafdan ham va tepalarini ham ko'rsataman. Mana. Bu qo'yxonamiz o'sha ikki qism, tepa qismi, o'sha cherdak qismi, o't xashaklar bosilgan, ularni ham ko'rsataman. Qaraysizlar, mana bu yerdan kirish yo'lagi bor va ichkari tarafdan ham bor. Demak, qo'yxonamiz eniga 8 metr, mana eniga 8 metr, uzunligiga 40 metr. Demak, mana bu qo'yxonamizda ichini o'zi 3 metr. Mana bu ikkinchi tarafi ham ichini o'zi 3 metr, mana bu yo'lagimiz 2 metr ekan. Hozir hammasini o'lchab oldik. Umumiy hisobligi o'sha 8 metr. Xo'p, demak, mana bu nimadan stoykadan mana bu stoykagacha, bu stoykadan stoyka, xuddi mana shuni stoykadan stoykagacha 270 ekan. Hozir egalari aytayaptiku, o'sha 3 qilingan deb, o'sha mo'ljal qilingan, lekin 270 qilingan ekan, 3 qilsa ham bo'lar ekan. 3 qilsa ham bo'lar ekan. Demak, xo'p, qaraysizlar, yana nimani? Teshiqlarga addelni e'tibor berasizlar. Teshiqlarimizni orqalaridan e'tibor bersangiz, o'sha fortichkani yopiladigan qilib yasalgan. O'shani yopib, o'sha sovuq bo'lganda qishda anomal sovuq bo'lganda shundoqqina hammasini yopib qo'yasiz. Demak, mana bu birinchi qo'yxonamizning ichi 8 metr ekan. Razmerlari bir xil emas. Bu tarafi ham 8 metr, bu tarafi ham 8 metr. Mana bu yerdan kirish yo'lagimiz bor. Mana bu yerdan ham, mana bu yerdan ham mana kirish yo'lagimiz bor. Endi mana buni balandligi, mana bu yerdan mana bungacha qo'yda o'sha kalla tiqib yeydigan joyini balandligi 27 santimetr ekan. O'sha 25 santimetrdan kam bo'lmasin. 27 santimetr. Balandligi, mana bu yerdan yergacha balandligi tashqari tarafi 1,5 metr, ichkari tarafi 1,40 hisoblanyapti. Mana 1,40. Mana shunday balandlikda. Demak, mana past qismlarini ko'rsatamiz. O'sha go'nglar tushib ketmaslik uchun taxta qo'yilgan, do'stlar. Ichkari kirishni xohlamasangiz, tashqari tarafdan ham o'sha tag qismidan uni apparat yasab olib, go'nglarni bir tozalab olib chiqib ketsangiz ham bo'ladi. Demak, oxirimiz mana chekkalari o'sha nima deydi, bo'yin qismiga shilmaydigan qilib qo'yilgan. Bu 350liklik ekan. Hozir aytishyaptiki, yemga bo'ladi, lekin qora xashakka xashak beraman desangiz, biroz to'kilyapti. 350liklik ekan, sizlar 450liklik qo'ysangiz, xashakka ham bo'ladi. Hozir ham xashakka ham bo'ladi, biroz ba'zi xashaklar kattaroq bo'lib qolganda to'kilyapti. Salgina yoki kamroq berishga to'g'ri kelyapti. Tez-tez buni uchun sizlarga aytamiz, 350 emas, sizlar 450 qilib qo'ysangiz, juda maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, qaraysizlar, tepa qismni aytadigan bo'lsak, mana bu
straplarımızda orası 50 ekan. Her 50 santimetrega bitadan strapl taşıp ketilgan. Mana. Hop. Yana aytamiz. Ha, 8'ga 8 qaraydi. İçmayiç. Bu yerdan tashqardan kirdi mi? Mana bu yerdan yana içmayiç. Hammasiga içmayiç eşik qilingan va tashqari tarafdan ham mana bunday adelni çıkış eşiklari qilib qo'yilgan. Mana bunisi mana bu demak 1 2 3 ta armaturani ichi 8 metr edi. Mana bu yerda 2 ta ugalogda orasida. Mana 2 ta ugalogda orasi 2.70 dan mana hisoblab ora orasida masofasini bu yerda 3 ta teshigimiz joylashgan. Mana shu tartib. 8 metr. 8 aha. Narigilari 5 metrdan bo'lgan. Narigilari 5 metrdan ha. Ha, narigilari mana 5 metrdan ekan. Xo'p, Asrojon yana nimalarga e'tibor berish kerak? Siz menga aytib ketavering kelib. Keling, buyoqdan kelib oling yaxshisi. Mana Asrorbek ham kelib oldilar. Mana hammasi ichmaycha, buni ham ochib kiringda. Buni ham ochib kiring. Qarang, tashqari taraf yopilmaydi, faqat ana mana sovuqda yopiladi, to'g'rimi? Tashqari taraf. Boshqa payt yopilmaydi. Yo'q, boshqa payt yopilmaydi. Faqatgina o'sha ana mal sovuq paytida yopiladi, qolgan payti yopilmaydi. Mana teshiklar ham xuddi o'shanda-ya. Boshqa payt yopilmaydi. Ana shunday. Xo'p, demak, yana Asrojon, yana nimani aytmay ketyapman men? Qo'shimcha qilib ketasizmi? Qaraysizlar, dakansa boraylik. Bular hammasi nariqa yuringda, bu yoqda kamroq-kamroqda masofasi. O'shani ham siz bizga aytasiz. Mana aytyapmiz, hammasi ichma-ich qilingan. Mana ichkaridan ham mana ichkaridan ham ichma-ich qilingan eshiklar va tashqi qismidan ham qilingan. O'shani sababi nima Asror? Ichkaridan ichma-ich qilingan sababi. Endi aka ko'plar teshikda da sarafını yapamam dedik ki. Aha. Ben oradayken ben kıldırıyordum buraya. Şahı yapmam kursa atayım da. O yüzden bu yıl sabah yok mu? Yapılma gana. Yok. Mane. Listen kıldırıyordum da burada. Buldu. Listen kıldırıyordum siz. Karayızda. Kuyuda şu içkarda ya. Şu yerden hayda gandan o yüzden ne deydi? Hamas bitti 40 geladı gana kısa buladı. Bitti ki hamas 40 geladı. O şimdi. Keyin bolali qo'ylarni, bo'g'oz qo'ylarni ayirib qo'yasiz-a, adashmasam. Yo'q, ayirmadim. Men qo'chqorlar aka urushadi. Qo'chqorlar urushadi. Masofasi kattaligi uchun ularni o'rtasidan bo'ldirganman. Ha, buni orasi yaqinroq, har birta turbani orasi ekan-a? 2.5 metrda 2 bo'ldirganman. Bo'l, 2.70 da, 2.70 edi turbani orasi. Bu yerda har birtasi alohida-alohida qilingan ekan. Nechta? 1, 2, 3, 4, 5 ta. Mana shunday 1 2 3 4 5 ta qurani mana shunaqa aloqada qilingan ekan. Bu yerda qo'chqorlar turadi. Ya ara yaqin mayda bo'lganini suviga suzish olmaydi. Uzoq masofadan suzish olmaydi. Zo'r. Xo'p. Endi chirdak qismini yana bir ko'rsataman-da, xo'z yana qaytib yana qo'shimcha ma'lumotlarni olib beramiz sizlarga. Qaraysizlar. Mana chirdakka yana bu yerdan chiqish, ichkaridan chiqish joyi ham bor. Hozir mana mana xashaklarimiz, mana yer yong'oqlarimiz, xashaklarimiz dekor qilingan holatda, mana shu ikki tarafga bossangiz bo'lar ekan. Mana ikki tarafga ham bossangiz bo'lar, o'rtadan yo'lak qilingan ekan. Mana do'stlar. Hop. Mana. Endi balandligi, menimcha balandligi necha ekan, asror bilmaysizmi? Balandligi. Bunaqasi yerdan tepagacha. 3 3 ham bo'lmasa kerak, pastroq bo'lsa kerak. Pastroq bo'lsa kerak. Xo'p. Mana do'stlar, menimcha hamma ma'lumotni olib berdik. Keyin yana bitta narsa, qaraysizlar. Bu ikki taraflama qilib qurilgan va buni bir taraflama qilib qurilgan qo'yxonalarimiz ham bor bizda. Misol uchun mana bu tarafi yo'q, faqatgina mana shu tarafini agar siz yo buni xarajati katta bo'lib ketadi desangiz, kim yoki meni yer maydonim shunga to'g'ri kelmaydi desangiz, siz buni bir taraflama qilsangiz ham bo'ladi. Agar sizlarga shunaqa bir taraflama qurilgan qo'yxonalarimiz ham qiziq bo'ladigan bo'lsa, albatta kommentariyalarga yozilgan fikr mulohazalarga qarab biz o'sha bir taraflama qilingan qo'yxonalarni ham abzorni sizlarga to'liq yoritib beramiz do'stlar. Mana ma'lumotlarimiz foydali bo'ldi degan umiddaman. Hammaga tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik tilaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.